Assalomu alaykum aziz muxlis. Shov-shuv Uzbek kanalimizga xush kelibsiz. Bajaram. Başı balık olsa qarasam. Bo'ling ketdik. Oxiri. Jim. Tavba qildim. Ketdik. Janlar. Oy, sasabimga tegmang. Manga shu. Olaylik, iltimos videoni olaylik. Bo'ldi, menga sovg'a qiling, kulmayman shunda. Qarang. Kulimdan yasam. Auzubillahi minash shaytonir rojim. Bu videoni olamaymiz. Oz qorong'i bo'lib qoladi. Tilnoga qarash. Voy, iltimos tugataylik videoni. Ketdik da. Sovg'a qilib olaylik odam. Ketdik. Qarang, oxirgi 3 oyda biz Qarshi va Toshkent shaharlaridan kulmang. Auzubillahi minash shaytonir rojim. O'qing. Men Duo qilish kerak. Auzubillahi minash qarang, shaytonir tek rojim. qarang, oxirgi 3 oyda biz Qarshi va Toshkent shaharlarida 30 tadan kottejlarni qurib bitqizib, voy, sasamga tegasiz. Vaqtim bosmang, oyog'imni bosmang. Iltimos, mana shunday gapirib turman, yo'q deb turaman. Просто bu yoqqa qarab gapirasiz, bo'ldi. Yo'q, bilinib qoladi, bu yoqqa Yo, keling. bilmaydi, men turib turaman. Bu yoqqa keling. Voy, sunoq qilmang, qorong'i tushib qoladi hozir. Asabga tegdi. Bo'ldi, jiddiy. Oxirgi 3 oyda biz Qarshi va Toshkent shaharlarida Azizlar, yangi yil arafasida biz Qarshi shahridamiz va shunaqangi chiroyli sotuv ofisi borki, ko'rib ko'zim quvnab ketyapti. Marat Xayrullayevich shu yerdalar. Aslida bundan ham ko'proq quvontiradigan yangiligimiz bor, chunki Yangibog' Village Cottage shaharchamizdan 30 ta xonadonni yangi yil sovg'a sifatida sotuvga qo'ymoqchiman va Toshkentdan 30 ta kottejni biz sotuvga qo'yamiz. Bularning barchasi tayyor holatda bo'ladi. Ta'miri yangi yil sovg'a sifatida mutlaqo bepul bo'ladi. Mana shu kottejlarimizning oylik to'lovlari bor yo'g'i 3 million so'm bo'ladi. 3 million so'm. Zo'r-ku. Bundan ham zo'rini aytaymi? Bu yoqqa keling. Bu Jayxun Avenue loyihamiz. Ko'p qavatli loyiha ekanda. Qarang, Toshkentda ham shunaqa ko'p qavatli uylarimiz bor. Mana shu ko'p qavatli uylarimizdagi studiyalik bir xonali xonadonlarni ham sotuvga qo'yamiz. 200 tasini yangi yil sovg'a sifatida ular ham bepulga ta'mirlab beriladi. Bundan tashqari oylik to'lovlar mana shu demak ko'p qavatli xonadonlardagi kvartiralar uchun necha pul deb o'ylaysiz? Unisi 3,5 million, yo'q. 3 million atrofida. Unisi 3 million atrofida oylik to'lov. Pullik emas. Bunisi 650 ming so'mdan boshlanadi. yo'q, hech bo'lmasa hozir. 650 mingdan где-то 1,5 million atrofida bo'ladi oylik to'lovlar. Aha. Nimaga bunaqa yangiliklar, bunaqa arzon to'lovlar qilyapsiz? Yangi yil shu sovg'a. Faqatgina sanoqli insonlarga beramiz. 21-dekabr kuni 20:00 da vebinarda qatnashish kerak. Sharti shundan iboratki, 21-dekabr kuni soat 20:00 da vebinarda ishtirok etishlari kerak bo'ladi. Zo'r. Qarang, lekin mana shu ham juda chiroyli chiqdi, shu kompleksimi. Ham Qarshidan, ham Toshkentdan sotuvga qo'yamiz. Juda chiroyli. Kottejlar ham Toshkentda, ham Qarshida. O'rtoqlar, men Qarshi shahrida sotuv ofisida birinchi martaman, juda ham yoqdi menga. Shunaqangi chiroyli atmosferasi. Shunda sotuv ofisiga kirganda inson his qiladiki, shuni albatta oilasi bilan kelajakda mana shunaqa komplekslarni xarid qilib, baxtli hayot kechirish tuyg'usini o'zida his etadi. Juda ham chiroyli. Katta Qarshida bunaqa katta shaharcha yo'q. 200 dan ko'p. Qarshida dom bilan ko'p, lekin imенно Bunaqasi bo'lmagan-a? Eng asosiysi aytaymi? Qarshi shahrida ko'p kottejlarda kanalizatsiya bilan ichimlik suvi muammo. Bu yerga biz deyarli 5 kilometr joydan toza ichimlik suvini olib kelyapmiz va uzluksiz suv ta'minoti bo'ladi va kanalizatsiya, ya'ni oqova tizimlari ham uzluksiz holatda ishlaydigan bo'ladi. Bomba.